O'quv yiliga tayyorgarlik jarayonida qaysi tadbirlarni amalga oshirishimiz lozim? Birinchisi, bu maktablarimizni ta'mirdan chiqqan to'liq mukammal tozalashlardan o'tkazganimizdan keyin dezinfeksiyalab har bir sinf xonalarini shamollatish imkoniyatlarini yaratishimiz kerak. Keyingisi, maktabga kirish joyida sinf xonalarining ichida qo'llarni dezinfeksiyalash, ya'ni zararsizlantirish uchun aseptik dezinfektor sanitayzerlar bilan ta'minlab, ularni yetarli darajada aseptik modellar zaxirasini yaratishimiz lozim. Undan tashqari profilaktik dezinfeksiya tadbirlarini amalga oshirish uchun joylardagi xo'jalik hisobidagi dezinfeksiya stansiyalari va boshqa tashkilotlarni ham jalb qilib, ular bilan yillik shartnomalarni rasmiylashtirishimiz zarur. Undan keyin biz o'qituvchilarimiz, umuman maktab xodimlarimiz ma'muriyatlari birinchi navbatda ushbu kasallikning tarqalish yo'llari, kasallikni oldini olish qonun qoidalarini yana bir bor eslatgan holda ularni maxsus tayyorgarlikdan o'tkazishimiz lozim. Demak, o'quvchilar maktabga kelishdan oldin ular albatta tibbiy niqobda, ya'ni maskada bo'lishlari kerak. Maskani ishlatish muddati 3 soatdan oshmasligi kerak. Umuman maskaga bo'lgan talablar to'g'risida, umuman maskani holati bo'yicha o'qituvchilarimiz bevosita bo'lish hamda nazoratga olishlari kerak bo'ladi. Keyingi katta bu qism me'yor hujjatimizdagi maktab faoliyatida doimiy qo'llaniladigan talablar. Mana hozir vazirimiz so'zida juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdilar. Umuman maktablarda normal mikroklimat hamda ichimlik suv ta'minoti bu juda katta masala. Ushbu mana degan vaziyat, umuman maktablarimizdagi holat yaxshilanib boryapti. Albatta ichimlik suvi birinchi navbatda bolalarni, umuman maktabga kirgan har bir fuqaroni shaxsiy gigiyena qonun qoidalariga amal qilish uchun sharoit yaratadigan birinchi omil. Demak, qolaversa maktablarimizda mana tozalash ishlarini qanday amalga oshiriladi? Mana tavsiya qilyapmiz biz maktabda 2-3 smenadan iborat o'quv jarayonini tashkil qilish bo'yicha. Demak, har bir o'quv jarayonidan oldin zararsizlantiruvchi vositalar ishlatgan holda har bir sinf xonasida, koridorlarda, yo'laklarda tozalash ishlarini amalga oshirish kerak.